Sizlarni veskatkadan qidirsam, pachinkida ekansizlar-ku, qanjula. Ha, jalab. Tepaga chiqsam bo'ldi edi, блядь. Yo'prim. Muncha sirpanchi bo'lmasa, блин. Ha, bla. Zo'r chiqdimi? Ey, senator kelibdilar-ku, брат, qiynalmay chiqdingizmi tepaga? Voy jallod, aslamda o'zi ekanmi bu qanjula? Ey, брат, qayerga qarayapsiz? Qaramang. Voy, seni oldinga вообще uzoqdan kelyapman, bilasanmi? Kelasizda, брат, men Andijonga qancha bordim bilasizmi? Jallab 15 kilometr piyoda yurdim oxirida. Menga вообще nima qizig'i bor bu gaplaringga? Qanju, ko'tingni ayiraman, soching mana shu yerga kelardi, olibsan-da. Da, yangi imijimga baho beribsiz-da, брат. Bo'pti, lap-lap deyishni to'xtataylik-da, ketdik, men bilan birga bir o'ynaysizmi? Сучка, uchta temir deydi, yetib boryapsanmi, блядь? Bo'pti, ketdi, M24 o'ynaymiz. Voy, бля, M416. M24. Topu, ey. M24. MKda o'ynaylik. M24 dedim senga. Baqirmang. Crossfighterlarni chaqirmasam bo'lmaydi shekilli. Ey, jallab, meni ham arqamdan kimdir turib berarmikan? Sen kechagina PUBG tortib, birdan pro игрок bo'lmoqchimisan? Sen bunday o'ynashing uchun yillab mashq qilishing kerak. Bunday zo'r o'ynash uchun ancha yil ketadi. Березовый глоток тишины послушать волю по тропинке в лес густой, поболтать с березкой вдоволь про него и про любовь. Матушка земля, белая. E, чёрт. Tushunmadim. Men gapiryapsanmi? Ha, sen чёрт san. Ha, keyin. A few moments later. Yo'q, чёрт. E, seni чёрт deyapti. Ha, endi u o'zini shaxsiy fikri, har bitta odamda o'zini mustaqil fikri bo'ladi. Endi u чёрт degani bilan men чёрт bo'lib qolmayman, to'g'rimi? Xo'p, men hech bo'lmasa чёрт emasman deb qo'y. Чёрт emasman. He, dappa. Ko'rdingmi? Undan ko'ra чёрт ming marta yaxshi.